ustozim jumanazar beknazarov bilan ikki ming to'qqizinchi yili uchrashgan bo'lsam o'n bir yil davomida hunarlarni o'rgandik ustoz otangdek ulug' degan chindan ham to'g'ri ekan tildan tilga o'tib kelayotgan pirmuno hikmat bugungacha o'z qiymatini yo'qotmay kelmoqda albatta ota onamiz bizlarni dunyoga keltirsa ustozlar dunyoni tanitadi olam bo'ylab parvoz qilishga qanoat bo'ladi shu bois ularning mehnatlari va zahmatlarini har nafasda ul'laak agarki shogird izlanuvchan shijoatli g'ayratli bo'lib ustozi bosib o'tgan muqaddas yo'lni yanada charog'oylasa yuksak cho'qqilarni zarb etsa bunday shogird مناسب از داشت شاعر بسازند. زیرا استاد چون هم شاعر نه کمان نگورش نه یکسای بعد افتخار دوم زیبایی دویده کلمه.